Assalomu alaykum. Puls kursi qatnashchilari Nargiza Sattarova. Yozganimdan ko'nglim to'lmay, audio qilishga qaror qildim. O'zi hayot ustaxonasida o'qib, tugagandan keyin nimadir yetishmadi, iras. Shu paytda puls kursi chiqdi, shunda o'qishni xohladim, lekin men hayot ustaxonasidan olgan narsalarimni pulsdan olaman deb to'g'risini aytsam o'ylamadim. Lekin faqat ruhan o'sishni o'zim plankamni ko'tarishni xohladim. Birinchi, ikkinchi darsda juda ham katta anglashlar bo'ldi. Uchinchi darsda va yana eng katta rezultatim Nargiza opa sizga eng minnatdorchilik bildiradigan to'chkam bu. Mani 7.5 yoshli qizimni zrenasida problemalar bor edi. U tug'ma nuqson bo'lib, zrachogi razmeri kichkina chaqaloqni razmeridagidek o'smasdi. Achki taqib yurardi. Achkiga sinib shunaqa bo'ldi. Doktorga borgunimcha vaqt o'tib qoldi. Keyin o'tgan kuni doktorga olib borsam, doktor birinchi juda ham bizani urib berdi, shu achkisiz yurganiga. Keyin tekshiruvlardan keyin doktor hayronlik, nima qildingiz buni? Biz 2 yildan beri doktorga qatnaymiz. TTZ dedi, doktor Maqsudova klinik частный klinikaga, glaznoyga aytibdi, aytdi doktor. Nima qildingiz qizingizni ko'zini? Qanaqa o'stirdingiz bunaqa rezultat? Men hayron bo'lib qoldim. Tushunmadim, tushunayotganim yo'q uni reaksiyasini-da, chunki biz uni oldin rosa bizdan uchta achkisiz yurganiga bo'ldi, ko'z orqaga ketib qolgan, undo-mundo deb shuncha lechenie deb. Keyin shunaqa rezultatlari zo'r chiqdi, biz achki rosa yaxshi chiqdi. Achki bilan undan ham zo'r chiqdi. Men shunda to'g'ri yo'ldaligimdan yana bir bor amin bo'ldim. Sizga juda ham katta minnatdorchiligimni bildiraman, Nargiza opa. Sog' bo'lib yuring har doim. Ona shunchalik tozalansa olmoslardek loylarni sekin-sekin qoqish boshlasa, mana birinchi bo'lib oyna farzandlarda ko'rinar ekandek. Bu ona uchun juda katta rezultat. Men kecha vapshe shokda qaytib keldim doktordan. Men juda ham xursandman. Men birovni kechirishni o'rgandim. Birovdan xafa bo'lar ekanmi sal narsaga xafa bo'lmaslikni o'rgandim. Shunaqa oddiy vaziyatlarni to'g'ri qabul qilishni o'rgandim. Men juda ham minnatdorman sizdan. Eng asosiysi birinchi bo'lib o'zimni hurmat qilishni o'rgandim. Men juda fokusimni hammaga bera olgan ekanman, o'zim oxirgi darajada ekanman. Eng birinchi o'zingizni yaxshi ko'rib, o'zingizni hurmat qilsangiz, to'ppa-to'g'ri hamma sizni hurmat qilar ekan.